Oxirgi paytda bunaqa ifloslar, bunga o'xshagan haromlar dunyomizda, jamiyatimizda ko'payib bormoqda. Eng katta va eng ko'p beriladigan savol: "Xo'p, sen dinimizni, Allohimizni yomon ko'rasan. Nima kerak bor, o'zingni ko'rsat." Bu eng katta savol. Ajib toshlar yana balo. Ushbu videoni hozir o'sha ateist haromi tomosha qilmoqda. Agar qanaqadir fikringiz, savolingiz, nima xullas, nima demoqchi bo'lsangiz, kommentariya siz uchun ochiq, bemalol yozing, o'zi o'sha brekketda fikringizni o'qib boramiz. Va agar malol kelmasa, bunaqa ifloslarni ishi noto'g'riligini bildirish maqsadida bu videoga bir dona like bosib qo'ying. O'sha bosgan likeingizni ko'rib, o'zi bir xulosa chiqaradi. Har bitta bosgan likeingiz bu iflosni yuziga bitta tarsaki bilan barobar bo'ladi. Ajrat tashlang, mana shu gapimdan keyin o'zi solishtirib oladi. Albatta videoyimiz mavjud, hozir o'zingizlar hammasini ko'rasizlar va buni sherigi bor edi. Ateist bitta u ham bir shunga o'xshagan inson edi. Bu naborot tavba qilib dinga kirgani haqida ham o'zingiz bir xulosa ko'rasiz. Marhamat, videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiy va Sazaynonda Maksimadiyev kanalidasiz. Aziz yurtdoshlar, ochig'ini aytishim kerak, kanalga juda ko'plab insonlar obuna bo'ldi va obuna bo'lishda davom etyapti. En avvalo, har bitta obuna bu bir ehson kabidir, chunki siz menga yaxshilik qilyapsiz, o'shaning uchun har bitta qilayotgan ehsoninglarni Allohim o'z dargohida qabul qilsin deb qolaman. Endi videoga o'tadigan bo'lsak, hozir o'sha videoda bir lahqa tomosha qilasizda, undan keyin sizlarga boshqa videolar ham bor, ularni taqdim etaman va ko'rayotgan paytingizda shu aytganimdek o'zi ko'rib bormoqdi kommentariyani, fikr yozasizlar degan umiddaman. Eng asosiysi bu jinni o'zbek boladir, O'zbekistonda qildi bu ishini. Marhamat, tomosha qiling. Internet tarmog'ida keng muhokamalarga sabab bo'layotgan mavzu: Qur'on kitobiga oyog'ini tekkizib va uni videoga olib, o'sha internet tarmog'iga joylagan hayvon. Bitta savol, shu videoda ko'rdim-da, bitta savol: nimaga degan savol keldi. Xo'p, dinimizni yomon ko'rardursan, bizni dindan mast tursan, nimaga bu ishni qildi? Prosta nimaga? O'zini polvon deb isbotlamoqchi bo'ldimi? O'zini bir geroyligini isbotlamoqchi bo'ldimi? Qo'rqmasligini isbotlamoqchi bo'ldimi? Bu yerda bir o'sha o'ylantiradigan savol bor. Lekin aniq ayta olmaymanki, o'sha qilgan ishini ko'chada yoki aytir ommani ichida qila olmaydi, ko'ti yemaydi. Agar uni qiladigan bo'lsa, yenasinikiga qaytib tiqishib oladi o'sha ko'rayotgan insonlar reaksiyasi. Bular o'zlaricha kamerani yoqatdi, o'sha polvonligini qiladi, bir shov-shuv bo'lib oladi. Bilmayman, bunaqa PR kimga kerak? Bilmayman, bunaqa bir tanilish kim uchun bir foyda bo'ladi? Hayronman. Xo'p, sen ranjigandursan hayotdan, bir qandaydir og'ir musibat senga tushgandir, bu narsani Allohdan ko'rgandursan va nima keragi bor boshqalarda o'sha nima deydi, hurmat qilgan kitobini izdivatsiya qilib, hurmatsizlik qilib, bu narsani yana ommaga ko'rsatib, o'zingni kim deb isbotlamoqchisan? Masalan, buni ko'rgan bir necha balki ateistlar seni maladestir, lekin bilmayman, 99% inson betingga tupuradi. Boshqa dindagi insonlar ham tupuradi-da, to'g'risi. Agar men hozir shaxsan men boshqa birta dinni kitobini shunaqa qilsa ham, jinnimi bu deyman, to'g'risi. Voy, maladest zo'r qilibsi demayman. Shaxsan men boshqalar ham shunday, kimga zaril bu ishni qilib, kimga zaril o'zini bir kimligini ko'rsatib ommaga. Buni ko'rib, masalan, siz yoki aytaylik men polvon bo'layotgan, kuchli bo'layotgan deb bir qarsay cholib, bunaqa dalbayoblarni hech qachon havolaga ko'tarmaymiz. Naborot, tfu senga betingga deb o'tib ketadigan insonlar. Aziz yurtdoshlar, hozir yana bitta video rolik bor sizlar uchun. O'shani ham taqdim etmoqchiman. Bir ateist, satanist, o'sha shaytonga ishongan odam, boshqa dindan bo'lgan avval ham islom diniga ishonib, islom diniga kirganligi haqida videorolik. Faqatgina yomon taraf emas, yaxshi tarafini ham ko'rsatish kerak insonlarni. Hozir o'zingizlar ko'rib baho berasizlar bunga ham. Marhamat. Aziz yurtdoshlar, o'ylaymanki, o'zingiz kommentariyaga yetkizib qo'ydingiz bu dalbayobga chiroyli fikrlarni yozib, o'ylaymanki, o'sha yozgan fikringlar o'ziga yetib boradi, yetib bordi uje va o'zi xulosasini o'zi chiqarib oladi. Lekin shaxsan meni fikrim, bu bola prosta bu kishi yoki prosta dalbayob xolos. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldim, Maksimadiyev kanalida edingiz. Ko'rishguncha xayr, like uchun, obuna uchun kattakon rahmat deb qolaman. Ha, bu arada ateistlar ham obuna bo'lib qo'yaversin. Kanal hammaga xizmat qiladi. Ko'rishguncha xayr.